Bir kuni janozaga bordim, guvoh bo'ldim. Ota olamdan o'tgan, yerda yotibdi. Shu yerga qarab joni uzilgan, to menga telefon qilib chaqirib, men kelgunimga qadar yotgan u odam. O'g'lidan bu qanaqa holat, to'g'rilab qo'ymadingizmi? Qavmi qarindoshinglar yo'qmi? Yo bilmaysizmi desam, men qo'rqdim, otamning oldilariga kirmadim. Vaholanki o'lganini ko'rgani kirgan, nafas olyaptimi, olmayaptimi tekshirgan. Meni chaqirgan. Men o'zim u odamni o'girib, o'zim ko'tarib, o'zim sartaxtaga qo'ydim. Hech kim yo'q. Juda ham mayitga rahmim keldi. Bu xizmatga kirib kelishimga sababchi bo'lgan odam ayolim bo'ladi. Ayolim o'zi shu xizmatni o'rganing, ertaga yaqinlaringiz, do'stlaringiz yoki otangiz, amakilaringiz hammasini sabab qilib, shularni uyda xizmatda bo'lishingiz mumkin. Bu katta savob deb meni shu yo'lga boshlagan ayolim bo'ladi. Bu xizmatni batamom boshlashimga sababchi bo'lgan yil bu o'sha 2020-yili bo'ldi. Undan oldin ham borib turardik xizmatga yordam berishga. Va lekin aynan karantin paytida juda ko'payib ketdi. G'assollik bu xizmatini batamom kasb qilib olish juda noto'g'ri hisoblanadi. Bu kasb emas, yo pul topish manbai emas. Bu narsani odamlarga yordam sifatida qabul qilish mumkin. Kimnidir uyida iltimos uchun kelib xizmat qilib berish hisoblanadi. Shunaqa oilalar bor, sharoiti yaxshi. Va shunaqa oilalar borki, sharoiti og'ir. O'zi bu narsadan foydalanish ham noto'g'ri hisoblanadi. O'zi bir oilada musibat bo'lib turibdi, ya'ni uni ustiga borib olib, "Mashuncha pul berasan" deydigan odamlar ko'payib ketdi. Bu pul topish manbaiga aylantirib olgan odamlar ko'paydi. Ba'zi bir xonadonlar borki, sharoiti og'ir. Agarda sharoiti og'ir bo'lmagan taqdirda ham ota-onasi bir vaqtda o'tib qolgan oilalar bor, yosh bolalari bor. Unaqa oilalardan menimcha pul ilinjida borish juda noo'rin hisoblanadi. Bu durust emas deb o'rgatganlar ustozim. Sharoiti yaxshi bo'lsa, yo qanaqadir o'ziga to'q oila bo'lsa, u ko'nglidan chiqarib beradigan bo'lsa, olish joiz deb o'ylayman men. Bu meni fikrim. Instagram sahifamga juda ko'p odam yozadi. Shogird oling, shogirdlikka olasizmi? Istagan paytingiz telefon qiling, boraman deydigan odamlar bor. Men ularga maslahatim yoshi ulug'roq, yoshi kattaroq odam bilan yurgani ma'qul. Nimaiki, ularga yordam kerak. Meni yoshim ulug' emas, yoshman. Imkon qadar shu yoshi ulug'larga yordam qilib, savob ilinjida maqsad qilgan bo'lsa, savob ilinjida xizmatida bo'lgani ma'qul. Bitta narsani aytib ketmoqchiman. Shunaqa insonlarni ko'rdim, gapirishini o'zidan bildirib qo'yapti. Maqsad pul. Maqsadi pul. Men mana shu xizmatni o'rgansam, ishimdan bo'shasam deb boshlayapti-da gapni. Ishimdan bo'shasam, mana shu xizmatni o'rgansam, keyin olib keta olmaymanmi shu xizmatni? Olib keta olasiz deb aytsam, oilamni boqishim qanaqa bo'ladi deb savol berib qo'yapti orasida. Bu holatdan hafsalam pir bo'ladi. To'xtataman. Suhbatni to'xtataman. Imkoniyat bo'lganda chaqiraman. Ming bor uzr deb suhbatni to'xtatishga majbur bo'laman. Bunaqa holatlarga juda ham ko'p duch kelib qolyapmiz oxirgi paytda. O'zi aslida bu g'assollik degan narsa yaqindan kelib chiqqan deb o'ylayman. Men shu oldin eshitmaganman bu narsani. Vaholanki oldingi davrlarda o'zini farzandlari bo'lmasa, yaqinlari yuvgan, mayitlarni yuvib, kafallab, so'nggi yo'lga kuzatishgan. Otani yuvish, kafallash,
janoza namozini o'qish, lahatga qo'yish, bular o'g'ilni vazifasi hisoblanadi o'zi aslida. Endi bilmaganlar g'assolni chaqiradi, tushunmagan joyini go'rkovlardan so'raydi. Go'rkovlar imkon qadar yordam qilishadi. Mayitni yuvishi yoki kafallashishi bilmaydigan farzandlar yoki akalar, ukalar shu narsani aytib o'tishim joiz deb o'ylayman. Hech bo'lmaganda kirib g'assolga yoki go'rkovga kirib qarashishini maslahat beraman. Bu narsa, bu o'lim o'zi aslida farzandga meros hisoblanadi. Farzand imkon qadar kirib yo'l yo'rig'ini o'rganib xizmatda bo'lishini xohlardim. Shunaqa holatlarga duch kelib qolamiz. Farzand o'zini otasini oldiga kirib qarashishga tortinadi. Bu holat juda xunuk holat deb o'ylayman. Qo'rquv bilan tortinish farqi bor-da. Kimdir o'zi xohlamasdan otasini mayitini yoniga kirishga qo'rqqanidan kirmaydi. Vaholanki bu narsa ham noto'g'ri deb o'ylayman. Qanaqadir kasallik bo'lsa u boshqa gap, qo'rquv, qondan qo'rqadigan odamlar bor. Lekin o'zi qo'rqmasdan turib, hech nimadan qo'rqmasdan otasini oldiga kirishga ko'ngli tortmaydigan farzandlardan so'rab qolaman. Bu narsani imkon qadar to'xtatib, o'zi kirib qarashib, tushunmagan narsasini so'rab, xizmatda bo'lishini xohlardim. Juda bir chiroyli holat hisoblanadi bu. Farzand o'zini otasini janozasida xizmatda bo'lish. Juda katta savob ham. Menga savol ko'p bo'ladi. Kafallikni xarid qilib olib qo'ysam bo'ladimi deb. Men javobim hammaga kafallikni olib qo'ysa bo'ladi. Buni yomon tarafi yo'q. Bu narsa nimaga? Tig'iz paytda ancha yordam bo'ladi. Kafallikni ham olganda imkon qadar o'zingizlar borib, bozorga borib, o'zingizlarga ma'qul bo'lgan narsalarni olib xarid qilganinglar ma'qul deb o'ylayman. Har xil holatlar bo'ladi. O'lim to'satdan keladi. O'sha paytda tayyor bo'lmagan oilalar juda ham bisyor. Buni yomon tarafi yo'q deganim, ana aynan o'sha paytda hech bo'lmaganda kafallik uyda bo'lgani g'assolga ham, uy egalariga ham ma'qul. To mozorga borib, mozorni go'rkov bilan gaplashguncha yuviqchi yuvib turishi uchun, kafallashi uchun biron bir jihoz tayyor degani-da bu. Biron bir jihoz tayyor. Bu narsa ham yo'q bu degani, ancha vaqt ketadi degani, ancha vaqt kutib qoladi. Yaqinda bir xonadonda xizmatda bo'ldik. Jon uzilishi sababini so'raganimda joniga qasd qilish holatiga guvoh bo'ldim. Nimagaki, buni sababi juda hayratlanarli. Katta miqdorda qarz bo'lib qolgan. Qarzni sababini so'raydigan bo'lsak, har xil pul topar o'yinlar, har xil qimor o'yinlariga juda mukkasidan ketgan ukaxon ekanlar. Buni oqibati o'lim bilan yakun topdi. Men iltimos qilgan bo'lardim, bu narsalardan qaytishinglarni, imkon qadar to'g'ri yo'lda yurishinglarni. Buni oxiri voy, oxiri yaxshilikka olib kelmasligini mana bitta misol qilib keltirib o'tdim. Ba'zi bir xizmatlarda duch kelib qolamiz. Juda ham afsuslangan. Otamni o'z vaqtida xizmatini qila olmadim, o'z vaqtida ko'yniga qara olmadim degan farzandlarni ko'rdik. Shu qatorda o'zim qancha qilgan bo'lsam kam deb hisoblayman. Men otamni sendan roziman degan gaplari uchun emas. U narsa qalbda bo'lsa bu Alloh qalblarimizni ham eshitguvchi. U narsa uchun emas. Men otamni otam bo'lganliklari uchun xizmatida bo'lishni xohladim. Shu qatorda men tanigan, shu
xizmatida bo'lgan insonlarimni ham uyida shu narsaga duch keldim. Juda ham afsuslanadi. Ota-onasiga o'z vaqtida qaramagan, o'z vaqtida xizmatini qilmagan, vaqt ajratishga qodir bo'lmagan yokida vaqt ajratgisi kelmagan odamlarni ham ko'rdim. Bu durust emas. Akalarim, ukalarim, kezi kelsa opa-singillarimiz imkon qadar ota-onalarning xizmatida bo'lishi, tiriklik paytida duosini olishi, ular bilan ko'proq vaqt o'tkazishi tavsiya qilgan bo'lardim. Vaqtini birga o'tkazishi, xursandchiliklarda birga bo'lishi, ko'nglini ko'tarishi, ko'ngliga qarashi. Bu narsa joni uzilgandan keyingi holat juda tubdan o'zgarib ketadi. Bu holatda men so'z bilan tushuntirib bera olmayman. Har bitta otasi o'tgan, onasi o'tgan insonlar meni gapimni eshitib shu zahoti tushunadi meni gapimni. Juda og'ir. Bu narsani ko'tarish juda og'ir. Shu darajada ko'taradigan qilib qo'yar ekan yaratganning o'zi, va lekin bu yukni ko'taradigan qilib qo'yadi. Yukni yelkadan olmaydi. Shu yuk bilan bir umr yashar ekansiz, ota-onani qo'msab. Iltimos qilgan bo'lardim. Ota-onalarni xizmatini qilishi, vaqtlarini ayamasdan ota-ona bilan xursandchilikda ham, boshqa vaqtlarda ham birga bo'lishini so'ragan bo'lardim.